Assalomu alaykum. Bu yana men. Mana mazza qilib hordiq olib yotibman. Ikki dor kir yuvdi Rayhona. Astag'firullah alazimni qaytarib, asrdan keyin yotibman damni olib karavotda. Ayni olib ketay, boriga shukur. Ustalarga tutgan dasturxon, salfetka, xullas ko'payib ketdi kirchalar. Oyda yuvib yayib yotdi. Asta-asta endi nonni ham topshiraman bu qizga. Keyin Toshkentga ishga kiramanmi? Horma, Rayhona? Zo'rmi? Charchama, Alloh quvvat bersin. Mana Abbos tomosha qilib turibdi video qilayotganimni. Hozir 180 mingga ota bola metallom sotdi endi. Morojinga eriydimi bizlarga? Qizlarga, ayollarga. Insof o'zlariga bersin, erir endi kilali morojniga. Mazza qilib yeb olamiz, kenglar. Xayr.